Akrilamdan keyin необычный, вообще zo'ridan tanladilar. Keyin yaqinda yeriniydi buni bilasanmi? Uni keyfini ustalari o'zi biladi faqat. Bugungi ishlarimizni yakunlab olganmiz, xudo xohlasa. Toprakqal'a tumani, Drujba shahridan bo'ladi. Kapuchino svederdan da потолок, poldan потолок dan shu 20 bo'ladi. Hozir trendda bo'lib turgandan необычный, ya'ni qo'lingiz ham qolmaydi hech qanday. Bu yoqda сушилка lari 650 ming so'mlik посудомойка и tandem mexanizm tayam o'zini materialidan bo'ladi. Pastda bo'ladi bularki 40-45 kilodan полный garantiya. Столешница Eronki 2 yil garantiyasi bor столешница ni. Дымоход larni taxlab beryapmiz. Gazni tozalab beraman dedilar, toza gaz qo'yadilar. Bu yon tarafda bir dona kargo tushirib beryapmiz. Yo'q, meni ichida vajlar qo'ymagan, ayollar eng kerakli vajlardan bu ham. И tayna плюс подсветка larni o'rnatib beryapmiz. Mana yaxshi iloji bo'lmadi hozirlikcha. Tok taqilmagan ekan, endi taqib beradilar bu yon tarafi. Shunning pasini taxlab beryapmiz. Bola ishlari polka. Bu yon taraf ham shunday. Mexanizmlar hammasi турецкий, Samet firmasidan. Akrilamdan keyin необычный, вообще zo'ridan tanladilar. Soft bo'ladi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.